Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai ve imamil mursalin. Seyyidina nebiyyina ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum aziz yurttaşlar. Hürmetli otaxon, onaxonlar. İftarlık, seherlik dasturxona atrafında yığılgan aziz vatandaşlar. Ana mübarek Ramazan ayını şükuhdan bahraman bulup, mübarek günlerini ibadet bilen, kötərinki ruh bilen utkızıp durubganımızı uziler güvahı bulup durubsular. Ramazan ayı, barakat ayı, Ramazan ayı, mağfiret ayı, cennet işiklere açılgan, dozak işiklere yapılgan ay. İbadet ayı buluş bilen birgelikte bu mübarek ay sahavat ayı. Serveri kainat Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in sahavatları Ramazan ayıda şiddet bilen isvatken şamaldan hem tez bularken. Cenab-ı Peygamberimizi özleri ibret bugün ekeller bu sahada. Garip uraba, fakir fukara, yetim yesillerge kollardan ki gençe maliyevi ibadetlerini eda etip, yardım kursat kendikleri doğrusu da ilahi menbelerde bir kança delil hüccetler keltirilgen. Hazır ki kundaya mene sahavat peşe insanlar mübarek Ramazan ayıda malevi ibadetlerini eda etip, hacetmen adamlarga mene zakatlarını bir vatkenlere, hayır ihsanlarını bir vatkenlerini güvahı bopturumuz. Onun faziletinden kança kança insanlar bahremen bopturgenliğini güvahı bopturumuz. Bugünkü kursatuğumuzda hem zakat veriş adabları doğrusu da batafsıl suhbat kılışını maksatke muvaffak olup taptık. Bugünkü kursatuğumuzda zakat meseleleri doğrusu da zakat adabları doğrusu da keng batafsıl malumat veriş maksadı da yurtimizi e'tiborli ulamolardan O'zbekiston musulmonlari idorasi rais o'rinbosari Xomidjon qori Ismatbekov taklif qilganmiz. Qori aka, xush kelibsiz. Shohman. Muhtaram domla, mana shundan muborak Ramazon oyida Ramazonning fazilatidan bahraman bo'lib, odamlarimiz ibodat qilish bilan birgalikda moliyaviy ibodatlarni ado etayotganlarini guvohi bo'lib turibmiz. Zakat hem maddi cihetten hem manevi cihetten insanlarga manfaat keltirişini kitablardan okup bildik ki zakatın maddi cihetlerden bittesi zakat beradigan katlem egelerige sahibi zakat bugün insanların malını Allah'a her kıl balalardan saklanışı malını paklanışı kalırsa onu malıge Allah bereke berişi devletini ziyade buluşu maddi cihetlerden bir manfaat bulsa zakat oladigan odamlarga ham ma'naviy bir manfaat borligi. Qolaversa, Sarvari koinot Payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'zlarining muborak hadislarida zakot berish bilan mollaringizni saqlaysizlar. Sadaqa qilish bilan kasallarni davolaysizlar. Duo bilan boshingizga keladigan balolarni qaytaringlar deb marhamat qilgan ekanlar. Mana shunday bir ulug' kunda, fazilatli oylarda duolarimiz qabul bo'ladigan kunlarda zakat meselesi boyunca savol tug'ilgan insanlar var. Şular doğrusu da bir batafsil malumat verip, zakatlı faziletleri doğrusu da bir tohtalı butsayız. Bismillahirrahmanirrahim. Elbette zakat bu İslam arkalarından biri. Allah subhanahu ve ta'ala boy ve devlet kişilerine buyurgan farz maliyevi ibadet hisoblanadi. Allah ta'ala Kur'an'ın birkaç ayetleri de zakat verişlikke buyurgan. Aqimus salata va atuz zakata. Namozni barkamol o'qing, qoyim qiling va zakotni bering deydi. Mana shu namoz bilan zakotni Alloh taolo yonma-yon qo'yib ko'p oyatlarda takror-takror buyurgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ham muborak hadislarida islom arkonlari dinning tayanchlari bo'lmoq 5 ta arkonni zikr qilib o'tganlarida jumladan mana shu zakotni ham aytib o'tganlar. Buniyal islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illalloh va anna muhammadar rasululloh va iqomis solah va itaiz zakah va savmi ramazon
ve hacc beytillahi men istata ileyhi sabila. Ya'ni İslam 5 ta asosga bino qilingan. Birinchisi Allohdan boshqa iloh yo'q ekanligi va Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning barhaq payg'ambari ekanligiga guvohlik berishlik. İkincisi 5 vaqt namoz o'qishlik. Uchinchisi molini hisobga yetgan boylar zakot bermoqligi. To'rtinchisi Ramazon oyida roza tutmoqlik va beshinchisi yo'liga borib kelishga qodir bo'lgan kishi Allohning baytini haj qilmoqlik. Mana shu yerda demak zakotni ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam islom arkonidan ekanligini bayon qildilar. Mana shundan beri demak hozirgacha mo'min musulmonlar barchalari zakotni islom arkonidan ekanligiga ittifoq qilishgan, ijmo qilishgan. Mana shu dalillar bilan demak biz bilamizki zakot Allohning bir farzi. Zakot demak bu ma'lum bir miqdordagi mablag' egalari shariat tilida aytganda nisobga ega bo'lgan kishilar yilda bir marta mana shu boyliklaridan, mol mulklaridan 40 dan birini faqir va fuqarolarga, miskinlarga, muhtojlarga beradilar. Mana buni otini zakot deydi. Demak zakot yilda bir marta ado etiladigan moliyaviy ibodat hisoblanadi. Nima uchun zakot deyiladi desak, bu zakot arabcha so'z bo'lib, uni bir qancha ma'nolari bor. Poklash degan ma'nosi bor. Tozalash, poklash. Nimani poklaydi? Bu avvalo o'sha mol mulkini poklaydi. Ya'ni ma'lum miqdordagi nisobga yetgan molni yilda bir marta zakotini chiqarib yuborilsa, 40 dan bir qismini chiqarishlik bilan o'sha qolgan mol go'yo poklanadi. Chunki o'sha mol egasining o'ziga tegishli bo'lmagan, o'zini haqqi bo'lmagan qismi uni kirqib turadi. Ana o'sha qismini u muhtojlarning haqqi, o'zgalarning haqqi. Alloh taolo shunday qilgan. Va fi amvalihim haqqun lis-sa'il val mahrum. Ya'ni shu boy odamlarda mollarida miskin, muhtoj odamlarning haqqi bor degan. Ana shu miskinlarning haqqini chiqarib olishlik bilan o'zini molini poklab oladi. Ikkinchisi o'sha zakot beruvchi ham poklanadi qaysidir ma'noda, ma'naviy jihatdan. Ma'naviy jihatdan undagi shu mol-mulkka bo'lgan hirs, baxillik, hasislik, ziqnalik, ya'ni insonga nomunosib bo'lgan, ayniqsa mu'min musulmonga yarashmaydigan bir yomon illatdan foroq bo'ladi. Zakotni berishlik bilan insonda bir qo'l ochiqlik paydo bo'ladi. Sahovat, muruvvat, o'zgalarga bir qayishish, o'zgalarga bir yordam berishga oshiqish kabi yaxshi bir fazilatlarga ega bo'ladi, boyiga yomon illatlardan poklanadi, tozalanadi. Yana bir ma'nosi zakot o'sish degan ma'noni bildiradi. Ya'ni nimasi o'sadi desak, mana shu zakoti berilgan mol ko'payadi. Mol mulkini ko'paytirishni bitta eng samarali usuli bu undan zakot berishlik, sadaqa chiqarishlik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ma naqasa malun min sadaqa deganlar. Molni zakotini chiqarish bilan, sadaqa berish bilan u kamaymaydi. Balki aksincha u ko'payadi, o'sadi. Xuddi Alloh taolo Qur'onda bayon qilgan bir yerga tashalgan bir don urug'i. Yerga uni eksak, undan bitta dondan 7 ta boshoq unib chiqadi. Ana shu 7 ta boshoqdan har bir boshoqda yana 100 tadan don tugadi. Ya'ni 700 barobarga ko'paydi. Demak, infoq qilish, ihson qilish, molning zakotini chiqarishlik u molni ko'payishligiga zamin hozirlaydi, asos bo'ladi. Shuning uchun ham zakot deganda o'sadi degan ma'nolar keladi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة
حَبَّةٍ أَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلَ فِي كُلِّ سُنْبُلَةٍ مِئَةُ حَبَّةٍ وَاللَّهُ يُضَاعِفُ لِمَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ الله yolida mallarini ihson qiluvchilar savobining misoli go'yo bir donga o'xshaydiki u har bir boshog'ida 100 tadan doni bo'lgan 7 boshoqni undirib chiqaradi. Alloh xohlagan kishilarga savobini yanada ko'paytirib beradi. Alloh karami keng va bilimdon zotdir. Baqara surasi 261-oyat. Rasulimiz alayhissalom aytadiki, Mohir Ramazon oyida qilingan har bir nafil amallar Yaratganning nazrida farz darajada qabul bo'ladi dedilar. Kimiki bitta farzni Mohir Ramazon oyida astoydil to'la bajargan bo'lsa, 70 ta farzni bajargan darajasida nomoyi amali yoziladi dedi. Shuning uchun bo'lsa kerak, azaldan ota-bobolarimiz mu'min musulmonlar bu oyda sahovat, muruvvat qilishga shoshiladilar, ehson qilishga shoshiladilar, sadaqotlar, fitr sadaqotlar berishga shoshiladilar va albatta zakotni ham mana shu oyda berishi zeroki umidvorlik bilan nomoyi amalimga baraka yozilsa deb umid qilishadi. Zakot haqida har qancha gapirsak oz. Ma'lumingizki, bu zakot Alloh tabaraka va taoloning mu'min musulmonlarga buyurgan farzi. Ya'ni shariat islomiyada 5 ta asosiy rukun bo'lsa, shu asoslardan biri zakot bermoqlik. Bu farz. Zakotni farz bo'lishi eslasak toki Rasulimiz Muhammad alayhissalom Madinai Munavvaraga kelganda hijratda 2-yi yilda o'sha roza farz bo'lishdan oldin zakot farz qilindi. Zakot bilan baraka kiradi. Uning fazilatlari balo qaytaradi. Bir yaqin birodarimizni o'zini kasbida uchragan bir misolni keltirishim loyiq deb o'ylayman. Kattagina tadbirkor, savdo do'koni bor. Omborxonasida 2 ta sherik o'ziniki alohida, ikkinchisi sherik o'zini molini qo'yib qo'ygan. Qarangki, kunlardan bir kun tunda xabar kelgan uygaki, o'sha tezda harakatingizni qiling, sizni omborxonangizga o't tushdi degan. Borsak, o'sha o't o'chiruvchilar ham ishini tugatib turibdi, meni ko'rdi. Omborxonamga qaradim, qaysi ko'zim bilan qaramay, sherigim tomon yonib kul bo'lgan, men tomonga molimga balo urmadi dedi. Menga aytayapki, Dobila, to'g'ri tushuning, bu maqtanmayapman dedi, riyo emas, bo'lmasin dedi. Allohga shukr, zakot berganim uchun astoydil, shuni Alloh asrad dedi. Darhaqiqat azizlar, zakot berishda ham bu majbur ekanman deb berib bo'lmaydi. Xursandchilik bilan mol beradimi, mablag'ini beradimi, imkon qadar uni butun qilib qalbidan chiqarib berish kerak. Bu Allohning buyrug'ini bajaryapman. Allohim, meni shunaqa mol dunyolik qilib qo'yibsan, buni shukronasi uchun shuni miqdorini beryapman deb dilidan berish kerak. Sizlar mollaringizni zakot berish bilan saqlangiz. Kasallaringizni sadaqa berish bilan davolangiz va turli balo ofatlarga duoni hozirlangiz. Hadis sharifdan. Qaraqa, mana har yili O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'at tomonidan zakotni nisobi e'lon qilinadi. Bu yilgi zakotni nisobi to'g'risida va bu zakotni kimlarga berishimiz joizligi to'g'risida ham to'xtalib o'tsangiz. Haqiqatan ham demak, nisob dedik, ma'lum bir miqdorga yetgan bo'lish kerak dedik. Albatta, buni biz bilishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shunaqa mollarni turiga qarab turib nisoblarni ham tayin qilib berganlar. Mollarni turi deganimizda har xil mol bor. Masalan, uchun naqd pul bor, tilla kumush taqinchoqlar bor, mol xollar bor, chorva mollari bor,
Bundan tashqari ticaret malları deymiz. Bundan tashqari mana ekin tikin yetiştiriladigan bog'dorchilik hosillardan beriladigan zakotlar bor. Mana shuni hammasini qaysinisidan qancha berishligini nisobini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bayon qilganlar. Endi O'zbekiston musulmonlar idorasi har yili shu bir yillik zakotning nisobini aniqlab tayinlab beriladi. Ya'ni zakot deganda biz o'sha tillo nisobidan olinadi. 20 misqol deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam zakotni tillodan nisobini belgilagan bo'lsalar, biz endi hozirgi davrdagi o'lchov birligiga o'giradigan bo'lsak, 85 gramga to'g'ri keladi. Mana shu 85 gram tilloga ega bo'lgan odam boy odam hisoblanadi. Bu odam endi shu molidan, mulkidan, boyligidan zakot berish kerak bo'ladi. Endi uni biz o'sha tilloni hozirgi kunda naqd pul qiymatida aniqlanadi. Ya'ni bozordagi narxi, tilloning narxiga qarab turib, demak uni qiymati chiqadi. Bu yilgi hisobda 1 gram tilloning narxi 320 ming so'm ekan. O'rtacha olganda 320 ming so'm bo'lganda, demak 85 grami 27 million 200 ming so'm bo'ldi. Demak bu yilgi zakot tillodan hisoblaganda 27 million 200 ming so'm mablag'ni tashkil qilyapti. Bu degani kimda mana shu mablag' bo'lsa, mana shu odam zakot berishi zimmasiga farz bo'ladi. Endi yana bir jihatini aytishimiz kerakki, zakotning sharti mana shu o'tgan yili xuddi mana shu Ramazon oyida zakotning nisobi tayin qilingan. Taxminan 21,5 million atrofida bo'lgan bo'lsa, demak bu yil 27 milliondan oshdi. O'sha paytda zakot bergan odam, o'sha yildagi nisobga ega bo'lgan odam hozir mana Ramazonga kirib kelib, bir yil bo'lib yana shu hozir aytganimiz nisobga yetadigan mablag'i bo'lsa, mana bu odam endi zakotni beradi. Ya'ni bir yil davomida shu mablag' insonning qo'lida turgan bo'lish kerak. Ehtiyojdan ortiq o'ziga kerak emas, ana yerda bir turgan yo u tijorat moli sifatida turgan bo'lishi mumkin, oldi sotdi bo'lib, shuni umumiy qiymati 27 milliondan oshiq bo'lsa, demak bu odam zakot berishi farz bo'ladi. Endi bu eng oz qiymati 27 millionga puli yetmasa, misol undan kam bo'lsa, bir yil davomida shu qiymatga chiqmagan bo'lsa, bu odam zakot bermaydi. Ana o'sha endi 27 milliondan buyog'iga qancha ko'p bo'lsa-da 40 dan biri, boshqacha qilib aytganda 2.5%ini zakot niyatida chiqarib, o'sha mustahiq haqdor kishilarga berish kerak. Endi haqdor kim desak, buni ham Alloh taolo o'zi Qur'oni Karimda Tavba surasining 60-oyatda bayon qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil fariidatan min Alloh wallohu 'alimul hakim. Ya'ni sadaqotlar, zakotlar beriladi faqirlarga. Faqir degani bu o'sha boy odam emas, nisobga yetadigan puli bo'lmagan odamga faqir deyiladi. Miskinlarga, miskin degani bu kundalik yeyish ich taomini kunda topadigan odam, hech vaqosi yo'q bo'lgan odamni miskin deyiladi. Yana qarzdorlarga, qarzdorki qaysiki o'zining ehtiyoji uchun birovdan qarz olgan, ana shu qarzini demak uzolmayapti. Shuni to'lashga mablag'i yo'q. Mana bu odamlarga beriladi. Qullarga, qaysiki o'sha o'zini qullikdan ozod qilish uchun o'sha mablag'ni egasiga berib, o'zini qullikdan ozod qilishga shartnoma tuzgan qullarga ham zakot beriladi. Quldorlik davri bo'lgan. Hozirgi paytda quldorlik davri yo'qligi uchun, qullar yo'qligi uchun, demak bu toifa ham chiqib ketadi. Va fi sabilillah, ya'ni fi sabilillah degani bu Allohning yo'lida mana hajga borib, yo'lda qolib ketib, mablag'i bo'lmay, Allohning ibodatini ado qilaman degani u yo'lda qolib ketib kela olmay qolgan mana bu odamlarga zakot berish. Va ibnis sabil deydi, demak musofir. Musofirki qaysiki uzoq o'lkalarga borgan bir sabab bilan, lekin o'sha yerda butun bor mulkdan, molidan
demek mahrum bo'lgan nimadir sababidan. Kelishga qaytib vataniga kelishiga imkoniyati yo'q. Balki u o'zining yurtida mol dunyosi bordir, lekin u vaqtinchalik boshqa joyda bo'lganligi uchun kela olmaydi. Ana o'shalarga demak zakot beriladi. Yana bittasi val amilin alayha, demak zakot yig'ishga mutasaddi bo'lganlar. Ha, ilgari ana shu davrlarda demak odamlarni borib zakotlarni yig'ib kelish uchun mas'ul qilib tayinlangan. Shunga omil bo'lgan ular. Ana o'shalarga ham zakotdan ulush ajratilgan. Lekin bu ham kelajak hozirgi davrda yo'q bo'lganligi uchun mana shu ixtida deb Alloh taolo sanagan. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Sadakallahul azim. Bas kimki zakat ve sadakatlarını berse ve Allah'tan korksa hem de güzel narsalarını tasdiq etse, bas unga osonlikni muyassar qilurmiz. Layl surasi 5-6-7 oyatlar. Alloh Qur'oni Karimni 27 o'rinda zakot ibodatini namoz ibodati bilan qo'shib zikr qilgan. Va undan tashqari yana bir necha o'nlab oyatni zakot ibodatiga Alloh to'xtagan. Bundan ko'rinadiki, bu zakot ibodati dinimizning asosiy rukunlardan, amallardan biri ekanligi. Bu ibodatdan asosiy ko'zlangan maqsad insonni Alloh taologa qurbat hosil qilishligi, insonlar o'rtasida muhabbatini ziyoda bo'lishligi va jamiyatda tenglik masalasini joriy qilishlikdir. Chunki boy odam o'zini peshona terisi bilan topgan molidan ma'lum bir qismini, ya'ni egalariga, kambag'allarga berishlik bilan mana shu molini poklaydi, Allohga qurbat hosil qiladi va insonlar o'rtasida mehr muhabbat, oqibat rishtalari mustahkamlanadi. Shu o'rinda albatta Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam zakot bergan insonni Alloh yaxshi ko'rishligi va uni molini o'stirib baraka kiritishligini, aks holda esa o'sha moli o'ziga bu dunyoda ham oxiratda ham zararga hujjat bo'lishligini bayon qiladilar. Alloh taolo bu ibodatni qilmagan yoki bo'lmasa bunga beparvo bo'lgan insonlarga esa bir necha oyatlar bilan ogohlantirib tanbih beradi. Agar kim qaysi bir inson biz bergan moli davlatni boylik sifatida, xazina sifatida yashirib, undan haqqini ado qilmasa, o'sha boyliklari o'zlari uchun azob bo'ladi. Va hatto Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam mana shu oyatdan kelib chiqib aytadilarki, unga o'sha mollari ikki ko'z oynakli katta bir ilon bo'ladi, unga kelib uni bo'g'adi deganlar. Aytarkanki, men seni o'sha zakot bermagan molingman deb azoblaydi deganlar. Bu zakot amali mana shunday, bu dunyoda bamisoli bir xazina sifatida insonga yoqsa-da, lekin o'z o'rnida ado qilinmasa, oxir oqibat oxiratda ham o'sha inson, ya'ni zakot bermagan inson uchun juda ham katta bir azob bo'lishligini Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam bizga bayon qilyaptilar. Shunday ekan, biz zakot ibodatiga beparvo bo'lmasligimiz, balkim Alloh taolo bizni qaysidir ma'noda mana shu moli davlatini mulkidan berib sinayotgan ekan, buni imtihon deb bilaylik. Zotan biz bu dunyoga imtihonga kelganmiz. Mol mulk sadaqa qilish bilan zinhor kamaymaydi. Hadis sharifdan. Qorakashu o'rinda hozirgi kunda farzandlarimiz, kelajagimiz deymiz. Ilm yo'lida yurgan farzandlarimiz bor, o'qib turgan farzandlarimiz bor. Oilaviy sharoit tufayli, boshqa sharoitlar tufayli shartnoma asosida shuni to'lash imkoniyati bo'lmayotgan farzandlarimizni o'qishi uchun shartnomalarni to'lash uchun zakotni istifoda qilish mumkinmi? Mana shu birinchi aytganimiz faqirlar degan
fuqarolar degan toifa siz aytgan toifadagi kishilarni o'z ichiga oladi. Mana hozir kambag'allar deyapmiz. Maxsus daftarlar tutilyapti. Ularga davlat qaysidir darajada moddiy yordam beryapti. Yoki siz aytgandek o'qishga kirgani uni shartnoma pulini to'lash imkoniyati yo'q. Ya'ni o'zini ro'zg'oridan, yeb ichishidan, kiyishidan orttira olmayapti. Bular hammasini bir so'z bilan faqir deyiladi. Ya'ni o'zidan orttira olmaydi. Zakot beradigan darajadagi mablag' yig'a olmaydigan odamlarni faqirlar deyiladi. Albatta, demak, mana shu o'qish, ilm olish yo'lida yurganlarga ularning mablag'ini to'lash ham zakotni beriladigan, to'lanadigan joylari hisoblanadi. Endi zakotni shu bitta sharti o'sha zakot bir muayyan odamga qo'liga yetib borish kerak. Bir odamni xususiy shaxsiy mulkiga aylanish kerak. Gohida bir savollar bo'ladiki, mana masjidlar qurilishiga, ularni ta'minlashiga, madrasalar qurilishiga, umumiy odamlar foydalanadigan, omma foydalanadigan joylarga zakot ishlatsa bo'ladimi? Yo'q, unday joylarga ishlatib bo'lmaydi. Chunki u muayyan bir odamni mulkiga aylanmayapti, umumiy mulkga aylanyapti u. Ana shunday umumiy mulk bo'lmaydi, bitta aniq muayyan bir odamni mulkiga aylanishi kerak degan sharti bor. Kimda kim Ramazon oyida biror bir nafil amalni bajarsa, u boshqa oyda farz amalni ado qilgan bilan teng bo'ladi. Kimda kim bu oyda bir farz amalni bajarsa, boshqa oydagi 70 ta farz amalni ado qilgan bilan teng bo'ladi. Hadisi sharifdan. E'tiborli kitoblarimizdan zakot beradigan sohibi zakot bo'lgan, sohibi ihson bo'lgan birodarlarimiz o'zini yurtida ehtiyojmandlar ko'p bo'la turib, o'zini yurtida zakot oladigan odamlar ko'p bo'la turib, o'zga yurtlarga zakot berishi joiz emas degan joylari bor ekan. Shu to'g'risida ham batafsil bir tushuncha bersangiz. Albatta, avvalo zakot o'zini yaqinidan boshlanadi. O'zini qo'rni qo'shnisidan, o'zini atrofidagi kishilardan. Shuning uchun ham o'sha aytganingizdek, bizni fiqhiy kitoblarimizda o'zini yurtida zakot olishga ihtiyoji bo'lgan odamlar bo'la turib, zakotni boshqa yurtga chiqarishlik makruh deyilgan. Mumkin emas. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda buyurganlar: "Tu'xazu min aghniyaihim va turaddu ila fuqaroihim." O'sha xalqning o'zini boylaridan olib zakotlar, o'sha xalqning o'zini faqirlarga beriladi deganlar. Demak, avvalo o'sha yer ta'minlanadi. Lekin o'zini yurtida bo'la turib, o'zga yurtga berishligi bu to'g'ri bo'lmaydi. Muhtaram domla, yana qavm qarindoshlarimizdan kimlarga zakot berish joiz degan savolni beradigan odamlarimiz ko'p. Qavm qarindoshlardan kimlarga zakot berish maqsadga muvofiq? Bu ham to'g'ri savol. Haqiqatan ham avvalo xoh zakot bo'lsin, xoh sadaqot bo'lsin, oddiy nafil ihsonlar bo'lsin, inson o'zini yaqinlaridan boshlash kerak. Qavm qarindoshlaridan boshlash kerak, o'zini ahli oilasidan boshlash kerak. Lekin zakot bu farz zakotini berganda o'zini oilasiga bermaydi. Erkak kishi o'zini ayoliga bermaydi yoki ayol boy bo'lsa o'zini eriga bermaydi. Shuningdek farzandlariga bermaydi. U farzandi bo'lsin, xo nabirasi bo'lsin, ya'ni shuni qaramog'idagi bo'lgan odamlarga zakot bermaydi. Shu bilan bir qatorda o'zini ota-onasiga bermaydi. Xo ota-onasi, xo buva buvisi bo'lsin. Demak, buni dunyoga kelishligiga sabab bo'lgan va o'zidan dunyoga kelganlarga zakot bermaydi. Ammo endi o'zi bilan tug'ishganlar bo'lsa, aka-uka, opa-singillari bo'lsa, bu boshqa qarindoshlarga zakot bersa bo'ladi. Demak, faqatgina zakotni bermaydi er-xotin bir-biriga va farzandlariga, ota-onasiga bermaydi. Chunki bular o'z-o'zidan nafaqa beriladigan kishilar. Zakot emas, balki ularga boqish, yedirish, kundalik holatda o'zi vojib shundoq ham. Shundoq bo'lgandan keyin, demak, zakot bularga berilmaydi. Zakot begonalarga beriladi. Ya'ni nafaqa berilishi zimmasida bo'lmagan kishilarga zakot beriladi. Zakot berishlikda ko'p fazilat bor. Zakot berishlikda
boy odamga zakot berguvchiga ham manfaat bor. Moddiy tomondan, iqtisodiy tomondan, axloqiy, ma'naviy tomondan va zakot oluvchida ham shunday manfaat bor. Ya'ni u shundan manfaatlanadi, shundan foydalanadi. Qolaversa, ikkinchi tomoni shu zakot bergan boyga nisbatan unda mehr paydo bo'ladi. Unga nisbatan bir hurmat, ehtirom paydo bo'ladi. Ya'ni bu zakot berishlik bilan jamiyatdagi boy va kambag'allarning o'rtasida bir iliq munosabatlarni hosil qilish uchun bu narsa berilgan. Chunki Alloh taolo hammani har xil qilib yaratgan. Har kimni bir-bir bilan teng qilmagan. Ana o'sha boylar kambag'allar bilan, boy badavlat kishilar, muhtoj odamlar bilan ahl inoqlikda bir-biriga intilib, bir-birini hurmat, izzat qilib yashashligi o'rnida bu zakotni hissasi juda ham katta. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَب۪يرٌ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظ۪يمُ. Sadakalaringizni agar oshkora bersangiz juda yaxshi. Bordi-yu kambag'allarga pinhona bersangiz o'zingiz uchun yanada yaxshiroqdir. Va u gunohlaringizdan o'tar. Alloh qilayotgan barcha ishlaringizdan xabardordir. Baqara surasi 271-oyat. Qoraka mana zakotni nisobi e'lon qilishi bilan barobarida Ramazon oyida beriladigan moliyaviy sadaqatlardan fitr sadaqasi, fidya to'g'risida, ularning miqdori to'g'risida ham diniy idoramizning mana qarorlari chiqqan. Shular to'g'risida ham batafsil to'xtalib, kimlarga berish joiz, kimlarga berish maqsadga muvofiq, shular to'g'risida bir ma'lumot berib o'tsangiz. Ramazon oyida beriladigan yana bitta sadaqani turi bu fitr sadaqasi. Bizda oddiy qilib xalq tilida jon sadaqasi ham deyiladi. Ya'ni har bir odamni boshiga sadaqot berishligi lozim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam buyurganlar bizning Hanafi mazhabimizda vojib hisoblanadi fitr sadaqasini berish. Har yili albatta O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati fitr sadaqasini ham mana shu Ramazon oyi kelishidan oldin aniqlab beradi mu'min musulmonlarga. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam fitr sadaqasini bug'doydan, arpadan, mayizdan va xurmodan mana shu to'rt xil mahsulotdan chiqarishligini ko'rsatib berganlar. Ya'ni bug'doydan 2 kilo yarim so' deyilgan, endi bizning hozirgi zamonaviy o'lchovda 2 kiloga taxminan to'g'ri keladi. Arpadan 4 kilo, mayizdan 2 kilo va xurmodan 4 kilo. Endi buni qiymatini bergan afzal. Ya'ni 2 kilo bug'doyni bergandan ko'ra uni pulini bergan o'sha muhtojga shu sadaqani olayotgan ihsonni olayotgan odamga foydaliroq. Chunki u xohlagan narsasini xarid qilib olishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun bizning Hanafiy mazhabimizda sadaqa oluvchilarning manfaatini ko'zlagan holatda, demak, uni qiymatini bergan afzal deydi hattoki. Hattoki afzal deydi. Shundan kelib chiqib turib, mana bu yil fitr sadaqasini mana shu to'rtta narsadan taxminan bozordagi qiymati o'rtachasini olib belgilandi. 2 kilo bug'doy qiymati 10 ming so'm bo'lar ekan. 4 kilo arpaniki 14 ming so'm ekan. 2 kilo mayizni 80 ming so'm va 4 kilo xurmoni 140 ming so'm deb belgilandi. Mana buni endi har kim qaysinisiga qodir bo'lsa, xohlasa bug'doyning qiymatidan 10 ming, xohlasa xurmodan 140 ming so'm berishi mumkin bo'ladi. Endi bu fitr sadaqasini kimga beriladi deganda miskinga beriladi. Eng muhtoj, eng kambag'al odamlarga. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam
bu fitr sadakasını berişinin en afzal savabı ko'p bo'ladigan vaqti bu hayit kuni, hayit namozini o'qishdan oldin. Çünkü hayit kuni de boyagi fitr sadakasini olayotgan miskin ham hayit kuni bir bayram qiladi. Hayit qiladi, xursandchilik qiladi, ro'zg'origa bir narsa kiradi. O'sha kuni borib odamlardan bir o'sha kuni uchun bir mehnat qilib topishga unga hojat bo'lmaydi. Lekin hayit kuni o'sha kuni miskinni topib, o'sha kuni berishlik imkoniyati bo'lmaganlar biz yana bir Hanafiy mazhabimizda aytilgan yengillik shuki, Ramazon oyini ichida bersa ham bo'laveradi. Mana shu Ramazon oyi birinchi kundan boshlansa, shu kundan boshlab fitr sadaqasini berib qo'yishi mumkin deyilgan. Demak, ana mo'min musulmonlarimiz bilishlari mumkinki, mana shu fitr sadaqa hozir aytilgan qiymatlarni shu kunlarda ado etib qo'ysalar ham kifoya bo'ladi. Yana bir aytib o'tganingizdek, fidya degan bir tushuncha ham bor islom dinida. Bu fidya alohida maxsus odamlar zimmasiga buyurilgan sadaqa hisoblanadi. Qaysiki Alloh taolo Qur'onda Estağfirü billah ve alellezine yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin deydi. Roza tutishlikka taqati yetmagan odamlar bir miskinning taomini fidya sifatida ihson qiladilar deydi. U taqati yetmaydigan odamlar kimlar deganda bizning fuqaholarimiz aytadiki, bular yoshi juda ham keksayib qolgan qariya, otaxon, onaxonlar, shayx foni deydi. Ya'ni qaysiki kuch quvvatdan qolgan, roza tutishga umuman madori yetmaydi. Nafaqat u Ramazonda, balki roza Ramazondan keyin ham uni qazosini tutishga quvvati yetmagan odamlar o'sha rozani tutmaganini hisobiga fidya beradi. Ya'ni sadaqa beradi. Miskinga bir kunlik taomini beradi. Mana shuni otini fidya deydi. Buni ham O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvo hay'ati hozirgi kunda bir kundagi ikki mahal ovqatga ketadigan qiymat sifatida 25 ming so'mni hisob qildi. Demak, fidyani bu yilgi miqdori 25 ming so'm. Agar shunaqa roza tutishga taqati yetmagan odam, demak, bir oy davomida roza tutmasa, kuniga 25 ming so'mdan 750 ming so'm muhtojga, miskinga sadaqa qilib, fidya qilib bersa, demak, zimmasidan boyaga tutmagan rozasi soqit bo'ladi. Yana bunga biz ulamolarimiz aytadilarki, nafaqat unaqa yoshi o'tib qolgan keksa, balki qandaydir bir surunkali kasalga mubtalo bo'lganlar. Tuzalishiga umidi yo'q. Tuzalishi qiyin, balki hozirgi kunda davosi topilmagan. Bular doimo tez-tez ovqat tanovul qilib turish kerak bo'ladi, suv ichib turish kerak bo'ladi, maxsus dorisini vaqtida iste'mol qilib turish kerak bo'ladi. Demak, uni roza tutishga imkoniyati yo'q, sog'lig'i yo'l bermaydi. Mana bu kishilar ham, demak, o'shunaqa tuzalishligidan umidi bo'lmagan bemorlar ham mana shu fidyani berish bilan zimmalaridagi rozadan soqit bo'ladilar. Bizi bugünkü ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Xalqimizning ruhiy tarbiyasi, millatimizning manfaati yo'lida qilayotgan xizmatlaringizga Alloh baraka bersin, faoliyatingizga muvaffaqiyatlar ato etsin. Rahmat sizlarga ham taklifinglar uchun. Alloh taolo bu ko'rsatuvni xalqimiz mo'min musulmonlar uchun manfaatli qilsin. Sizlarni ham qilayotgan xizmatingizlarda Alloh ulkan ajr va savoblar bilan taqdirlasin. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, bugungi ko'rsatuvimizda baqadri imkoniyat zakot berish, uni olish odoblari to'g'risida ma'lumot berishga harakat qildik. Umid bilan berilayotgan bu ihsonlarni Alloh dargohida qabul etsin. Zakot berayotgan sohibi ihsonlarimizni moliyaviy ibodatlari, zakot oladigan hamyurtlarimizni duolarini ijobatidan, yurtimizni har xil balolardan, ofatlardan Alloh omonda saqlasin. Boshimizga kelgan vabolarni, bu dardlarni boshimizdan Alloh daf qilsin. Odamlarimiz orasida bir gapni eshitib qolamizki, Ramazon mehmon bo'lib qoldi, Ramazon g'animat bo'lib qoldi degan gaplarni gapiradiganlar ko'p. Aslida Ramazonga biz mehmonmiz. Alloh nasib etsa, qayta-qayta Ramazon yurtimizga, butun islom olamiga keladi. Qolaversa, Sarvari koinot payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan bir hadis rivoyat qilinganki, har kuni tong otganda Allohning izmi bilan yer yuziga ikkita farishta tushar ekan. Bu farishtalar muayyan bir vazifani ado etishar ekan. Birlari duo qilishar ekanki, Parvardigor,
sahovat peşi bo'lgan, qo'li ochiq bo'lgan bandangni davlatini bundan ham ziyoda qilgin. Qilgan ihsonini o'rniga undan ham ziyodasini bergin. Davlati ziyoda bo'lsin deb duo qilar ekan. Ikkinchi farishta xasis bo'lgan, ziqna bo'lgan bandangni molini talafotga uchratgin deb duo qilar ekan. Hattoki sahovat peşi insonlarning haqqiga farishtalar duo qilar ekan. Allohga iltijo qilar ekan. Sahovat peşi insonlarning ko'payishini biz ham so'rab doim duo qilamiz. Xotiralarini eslaydigan bo'lsak, qishni ayozli kunlari Alloh rahmat qilsin, buvim bilan sandalda o'tirgan paytlarimiz bir gapni qayta-qayta gapirardilar. Bolam, qayrog'och qalin bo'lsa yong'ir o'tmaydi. Qaysi yurtda sahovat peşi insonlar ko'p bo'lsa alam o'tmaydi. Qayrog'och qalinligi yong'irni to'sadigan bo'lsa sahovat peşi insonlarni sahovatda yurtga keladigan balolarni, alamlarni qaytarar ekan. Ilohim yurtimiz tinch bo'lsin, omon bo'lsin. Ramazon oyida qilingan jami ibodatlarimiz, xomoliyaviy ibodat bo'lsin, xojismoniy ibodat bo'lsin. Benuqson Allohning dargohida qabul bo'lib, kelasi Ramazonlarga ham qatorimizdan xato bo'lmasdan, bag'ri butunlik bilan sog'-salomat yetmoqligimizni Alloh nasib etsin. Kelasi ko'rsatuvlarimizda yana bir bor sizlarni ma'naviy ziyorat qilishni Alloh nasib etsin. Xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.